Dilberge reaksiyasını ko'ramiz. Xullas Dilbar ketganda bugun keladi. Xullas oshxonaga kamerani bekitib qo'yaman. Yo, ben bormadım. Bormadım. Ha, yaxshi, yurishdi. Umid xizmat qilmasang, ha? Bo'pti. Hurmatli obunachilar, bu hammasi hazil. Men bunchalik bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Mana hammasi hazil. Ya'ni ma'noni yomon deb o'ylab qolmanglar, negativga pospot bo'lmasin dedim-da. Xo'p, bu prank ekan. Biz yarashib oldik. Lekin javobi? Javobini ko'rasiz.